Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan o'sha mashhur amerikancha sinabon bulochkalarini tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib bir stakan iliq suvimizdan solamiz, ketidan shakar solamiz 3 qoshiq va bir paket drojja solamiz. Yaxshilab aralashtirib, ketidan 2 ta tuxum chaqamiz. Keyin 75 gram yog' va qo'lga yopishadigan xamir bo'lgungacha un solamiz. Bir soatga issiq choyga tindirib qo'yamiz. Xamirimiz oshib chiqqungacha dolchin va shakarimizni aralashtirib olamiz. Mana xamirimiz ham oshib chiqdi. Xamirimizni chiroyli qilib yoyib olamiz. Va 50 gram margarin yoki saryog'imizni xamirimizning ustiga surib olamiz va boyagi tayyorlagan dolchin va shakarimizni ustiga sepib olamiz va mana shunaqa videodagi o'rab olamiz. Va bir xilda razmerda qilib kesib olamiz. Va o'rta olovga 20-25 daqiqaga qo'yamiz. Ungacha kremini tayyorlaymiz. Bizga slivichniy sir, saxrniy pudra, saryog kerak bo'ladi va aralashtirib olamiz. Mana bulochkalarimiz ham pishib chiqdi. Kremimizni bulochkalarimizni ustiga surib chiqamiz. Bulochkalarimizni 5 daqiqa turganidan keyin issiqlik paytida kremlarimizni surib olganimiz ma'qulroq. Mana sinabonlarimiz tayyor. Yoqimli ishtaha tayyorlab ko'ringlar, e'tiboringiz uchun rahmat.